Aka, nechi pul bo'ldi? 26,5 million, 5 oylik, akalar. Hammaga nasib qilsin. 5 oylik bo'g'oz. 26,5 millionga, baraka bo'lsin. Pul bo'ldi? Qaytibdi, akalar. Sotilmabdi. Nechi pul bo'ldi, aka? Nechi pul bo'ldi? 15 million 900. 15 million 900 ga, baraka bo'ldi, akalar. Buqamiz. Bo'ldi, aka? 19,5 million. Munojimimiz baraka bo'pti, barakasini bersin. Nechi pul bo'ldi? Qancha? 24. 24 millionga, baraka bo'pti, barakasini bersin deb qolamiz, akalar. Toza sementalimiz. Xudo xohlasa. Aka, nechi pul bo'ldi? Qo'yishga 128. Nechi pul bo'ldi, aka? 128 mingdan. 128 mingdan so'yishga bo'pti, akalar. Xudo xohlasa, barakasini bersin. Bo'ldi, aka? Ikkitasi 70. Ikkitasi 73 million. Sherigi bor ekan, akalar. Barakasini bersin. Nechi pul bo'ldi, aka? Nechi pul bo'ldi? 22 millionga, baraka bo'pti, akalar, barakasini bersin. Nechi pul bo'ldi, aka? 23 millionga buqamiz, baraka bo'pti, barakasini bersin deb qolamiz, akalar. Hammaga nasib qilsin. Bo'ldi? Aka, mana shu 2000 bo'ldi dollar. 12 milliondan, baraka bo'pti, akalar, barakasini bersin. Hammaga nasib qilsin deb qolamiz. Ko'chatlarimiz, akalar. Aka, nechi pul bo'ldi? 33 millionga, baraka bo'pti, akalar, barakasini bersin deb qolamiz. Hammaga nasib qilsin. Bo'ldi, aka? Bilmadim narxini, shopir. Shopir ekan, akalar. Bo'ldi, aka? Qaytibdi, akalar. Xudo xohlasa. Aka, 25 million. 25 millionga, baraka bo'ldi, barakasini bersin. Nechi pul bo'ldi, aka? 73 jupi. Akalar, jupiga 73 million. Barakasini bersin deb qolamiz. Jonivorlar ko'z tegmasin. Olganga ham, sotganga ham barakasini bersin. Jupiga 73 million. Hammaga nasib qilsin, akalar. Nechi pul bo'ldi, aka? Bilishmaydi ekan, akalar. Nechi pul bo'ldi? Sigir. 23 million. Bu bolasi 23 million. Buchi ikkalasi? Bu yetim bular. Sotilmagan. Ikkalasi yetimcha ekan, akalar. 25. 23 millionga, baraka bo'libdi. Barakasini bersin. Bolasi buqacha ekan, akalar. Narigi ikkalasi savdosi qancha bo'ldi, aka? Ya so'rashmadi. So'rashma, qaytdimi? Xo'p. Barakasini bersin, akalar. Bo'ldi? 25 million. 25 millionga, baraka bo'libdi, barakasini bersin. Zo'r. Bo'ldi, aka? Tushunmadim. 40 ga berilmadi. 40 ga berilmabdi, akalar. 40 millionga berilmabdi. Nechi pul bo'ldi, aka? 32 million 200 ga, baraka bo'libdi, barakasini bersin deb qolamiz, akalar. Bu hozirgi oxirgi chiqqan sigirimizni bolachasi. Novvoscha, akalar. Aytishmadi, akalar. Nechi pul bo'ldi, aka? Bahosini aytishmadi, akalar. Nechi pul bo'ldi, aka? 11 million 200. Buqacha, xudo xohlasa, kelajakda buqa bo'ladi, katta buqa bo'ladi, xudo xohlasa. Pul bo'ldi? 20 millionga, baraka bo'ldi, barakasini bersin. Bo'ldi? Bilishmaydigan. Nechi pul bo'ldi, aka? Aka, sotmadik. Qaytibdi, akalar. Xudo xohlasa. Nechi pul bo'ldi, aka? 21,5 millionga, baraka bo'libdi. Barakasini bersin deb qolamiz, akalar. Xudo xohlasa, hammaga nasib qilsin. Albatta obuna tugmasini bosib, like tugmasini bosib, kommentariyada o'z fikringizni qoldirib ketinglar, akalar. Aka, nechi pul bo'ldi? Qancha? 16,5 millionga, baraka bo'libdi, barakasini bersin. Novvoscha. Pul bo'ldi? Qaytibdi, akalar. Bo'ldi? 20 millionga, baraka bo'libdi, barakasini bersin, akalar. Hammaga nasib qilsin. Nechi pul bo'ldi? Bilishmaydigan shopir ekan, akalar. Qaytibdi akalar, xudo xohlasa. Necha pul bo'ldi aka? 35 ga berilmabdi akalar. Xudo xohlasa. 25. Necha aka? Yo'l kirasi bilan 25 millionga baraka bo'pti akalar. Barakasini bersin. Ey, necha pul bo'ldi? 27 millionga baraka bo'pti, barakasini bersin deb qolamiz akalar. Akamni bilgan biladi, xudo xohlasa kim biladi? Mol purish, chorva bozorida ko'p yurgan aka-ukalarimiz hamma taniydi. Xudo xohlasa Chorva Show kanalidan deb kelsalar borsalaring akalar, xudo xohlasa chiroyli qilib, kerak bo'lsa bonusi bilan o'rik sharbat, yurakka foydali va issiq kunda ayron ketadi akalar. Bemalol kelib, xarid qilib olishlaring mumkin. Hammasi halol, chiroyli. Bitta-bitta like bosib shu joyga o'tib ketinglar akalar. Chorva bozorida albatta akamiz chetda bo'ladi. 32,5 millionga baraka bo'libdi, barakasini bersin. Xudo xohlasa, hamma-hammaga nasib qilsin. 32 million. Shu bo'ldi. 27 millionga baraka bo'libdi. Barakasini bersin deb qolamiz akalar. Oltiariq chorva bozoridan qaytgan, sotilgan, baraka bo'lgan chorvalarimizni yoritib boramiz akalar. Shu bo'ldi. 36,5 millionga baraka bo'libdi akalar. Barakasini bersin deb qolamiz. 18 millionga baraka bo'libdi. Barakasini bersin deb qolamiz akalar. Xudo xohlasa 18 millionga baraka bo'libdi. Akalar, xudo xohlasa shuncha mehnatga bitta-bitta like va obuna tugmasini bosib o'tib ketinglar akalar. Oltiariq chorva bozoridan. Bo'ldi aka. 9 million 400 16-cha. Akalar, barakasini bersin. Necha pul bo'ldi? 38 millionga sotilmabdi akalar, jupiga qaytibdi. Xudo xohlasa. 2,5 millionga berilmabdi akalar. Qaytibdi. Necha pul bo'ldi? 17,5 millionga berilmabdi akalar. Xudo xohlasa. Xullas, hurmatli obunachilar, qadrdonlar, shunaqa gaplar. Bozorimizdan уже boshlandi, qaytgan, sotilgan buqalarimiz. Necha pul bo'ldi aka? 17,5 milliondan qaytibdi akalar. Necha pul bo'ldi aka? Qaytibdi akalar. Tog'a, sigir necha pul bo'ldi? 31 millionga sotilmabdi. Necha pul bo'ldi aka? 31 millionga sotilmabdi akalar. Sigirimiz. Aka necha pul bo'ldi? 1,5 milliondan qaytibdi akalar bunisi. 20 millionga sotilmabdi akalar. Necha pul bo'ldi aka? 23 million. 23 millionga baraka bo'pti akalar. Xudo xohlasa. 26,5 millionga baraka bo'pti, barakasini bersin. Bo'ldi aka. Narxini so'rashmabdi akalar. Baraka bo'pti, narxini so'rashmabdi. Bo'ldi. 20 million 500. 20 million 500 ga baraka bo'pti, barakasini bersin deb qolamiz akalar. Bo'ldi aka. 65 dan taroziga akalar. Necha pul bo'ldi? Shopir ekan akalar. Xudo xohlasa. Necha pul bo'ldi aka? 15 million 100 ming so'm akalar. Baraka bo'pti, barakasini bersin. Xullas, Oltiariq chorva bozoridan akalar bugungi syomkamiz. Video yoqqan bo'lsa, albatta podpiska tugmasini bosib, like tugmasini bosib o'tib ketinglar akalar. Xudo xohlasa, video davomida kamchiliklar bo'lsa, oldindan uzr so'raymiz akalar.